Bolalik bu juda go'zal xotira. Sog'indim o'sha kunlarni, pand bermadi xotiram. Bugun do'stlarimni sog'inib, rasmlariga ovunib, qayg'uga botib, qorong'u xonamda eslab o'tirarman. Balki hozir ham o'sha hazillarni ko'tararman, lekin hozir ko'tarolmayman g'amli qilganda. Balki men hozir chekkadan boyvachcha ko'rinarman, lekin kechagi ahvolimdan ko'p qilgandi. Manda hammasi yaxshi, hammasi joyida, chunki hech bo'lmaganda tillarim ravonoyi degani. Manda hammasi yaxshi, 100% mustaqilman. Oila boqadigan yoshda onam bor ko'yadigan. Bu mas'uliyatni yelkada ko'tarish oson emas, lekin tinchimayman hayotda g'alaba qozonmasam, qadam bosolmasam, hayotda fonini to'solmasam, o'zimni kechirmayman mol dunyodan ko'z uzolmasam. To'g'ri, balki men hozir eng uzoq yo'ldaman, balki men hozir yuzdaman yoki noldaman. Sen yana qaytishim so'rab, man bilan qol dema. San ham chekkada kuzatasan hali qo'ldamay. To'g'ri, balki men hozir eng uzoq yo'ldaman, balki men hozir yuzdaman yoki noldaman. Sen yana qaytishim so'rab, man bilan qol dema. Sen ham chekkada kuzatasan hali qo'ldamay. Ertalab sog'lom uyqudan uyg'onsam yetadi. Allohga yaqin bo'lsam bo'ldi, qolgani gitara. Kerakli odam o'zi kerak joyda topib oladi. Hayot shunaqa, hamma kerak paytda kelib ketadi. Gaplarim jiddiy qabul qilish balki sanga emas, chunki indamasdan turib tosh otmadim orqangga man. Oqibat so'rama, yelkang oqibatga turolmaydi. Hazilni ko'tarmagan do'st tobutni ko'tarolmaydi. 21 yilni o'ylab hisob qilsam, ichimda qolib ketadi, chunki juda tarixi uzoq qissa bu. Qurib qolgan bog'imni daraxtzor qilsam, maraga bir qadam qolganda oyoqlarimni tuzoq qisadi. Ko'nglida kiri yo'q, unaqa odam yo'q. Biz yurgan ko'chalarda bittagina qolgan yo'l. Man charchamadim o'zimni ishontirib, lekin bu sinovlarda juda qiyin degan odam ko'p. To'g'ri, balki men hozir eng uzoq yo'ldaman, balki men hozir yuzdaman yoki noldaman. Sen yana qaytishim so'rab, man bilan qol dema. Sen ham chekkada kuzatasan hali qo'ldamay. To'g'ri, balki men hozir eng uzoq yo'ldaman, balki men hozir yuzdaman yoki noldaman. Sen yana qaytishim so'rab, man bilan qol dema. Sen ham chekkada kuzatasan hali qo'ldamay.